Hurmatli obunachilar, bir tanishimiz uyiga ABV germanskiy kotelni qo'yib berdik. Pastga gidrokollektor. Bu yerda ikkinchi etaj ham bor. Polni ikkita atapleniya bor ekan, shu ikkita atapleniyani bitta qilib ishlatyapmiz. Ikkita atapleniyani bitta qildik. Sekin gradus ko'tarilyapti mana. Bu hozir endi yoqdik, bunga kondensat chiqib ketgani, bitta chiqarib yuboramiz kanalizatsiyaga buni. Kotelimiz mana ishlab turibdi. Aqlli kotel. Mana gradusimiz почти 30 ga ko'tarildi. Endi yoqdik kotelni. Xo'p, podachaga tepaga nasos qo'yganmiz mana. Bu podacha mana radiatorga, ikkita radiator, 3 ta общий, bunga yana 3 ta qo'shimcha radiator qo'yib berganmiz. Radiatorlarimiz podacha obratga ketyapti mana. Tepadan podacha tushib nariga qanaqa obratga o'tib ketyapti. Mana bu yerga ham radiator, podacha obratga. Shunaqa ishlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, tortinmasdan aloqaga chiqishlari mumkin. Mana kotelimiz ikkinchi etajga ham suv ketyapti va bu tomonga ham. Xullas, hamma joyida.